Prezident ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi maktablarga 2022-2023 o'quv yili uchun qabul yuzasidan matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Unda prezident ijod va yangi tashkil etilgan ixtisoslashtirilgan maktablarga qabul jarayonlari hamda ushbu maktablarga kirishda qanday imtiyozlar mavjudligi haqida ma'lumot berildi. Batafsil muxbirimiz xabar qiladi. Bu yilda bizda 14 ta prezident maktablari, 9 ta ijod maktablari hamda bu yilga 168 ta ixtisoslashtirilgan maktablarni, ya'ni biz agentlik tizimida ochishni reja qilib olganmiz. Hozirda 168 ta ixtisoslashtirilgan maktablarda rejamiz bo'yicha 70 mingga yaqin o'quvchilarni qamrab olish, ya'ni rejamizda turibdi. 1 iyundan 20 iyunga qadar qabul jarayonlari bizda boshlandi. Respublikamiz hududlarida ochilayotgan yangi ixtisoslashtirilgan maktablarda o'quvchilar faqat o'zlari o'qiyotgan umumta'lim muassasasi joylashgan hudud, ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahridagi ixtisoslashtirilgan maktablarga o'qishga qabul qilinadi. Ushbu o'quv yilida har bir prezident maktabining 5-sinflariga 24 nafardan respublika bo'yicha jami 336 nafar o'quvchilar saralab olinadi. Prezident maktablariga hujjat topshiruvchi talabgorlar 2021-2022 o'quv yilida matematika va tabiatshunoslik fanlaridan yillik a'lo baholar o'qigan bo'lishi talab etiladi. Shuningdek, mazkur maktablarga quyidagi fanlardan imtihon topshirish orqali qabul qilinadi. Xususan, bayonda ham aynan ta'kidlab o'tilgan, bu 5-6 sinflarda aniq fanlar yo'nalishida biz matematika hamda ingliz tilidan imtihon bo'lib o'tadi va albatta bu matematika olinganda o'ta mantiqiy fikrlash, ya'ni o'quvchini mantiqiy fikrlashi albatta o'rganiladi va 7-11 sinfga topshirilayotgan o'quvchilarimiz bu yerda matematika, ingliz tili bilan birgalikda fizika fani ham qo'shiladi. Tabiiy fanlar yo'nalishini olib qaraydigan bo'lsak, bu yerda demak 7 sinfimizga kirayotgan o'quvchilarimiz biologiya hamda ingliz tilidan imtihon topshiriladi va yuqori qolgan sinflarga imtihon topshiruvchi o'quvchilar bu yerda demak biologiya, ingliz tili va ximiya fani qo'shiladi. Ma'lumot berilishicha, agentlik tizimidagi maktablarga kirishda imtiyozlar berildi. Unga ko'ra, agentlik tomonidan tasdiqlanadigan xalqaro, mintaqaviy yoki asosiy fan olimpiadalarining 3-chi, ya'ni viloyat bosqichida g'olib bo'lgan 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rin o'quvchilari o'zi ta'lim oladigan hududda joylashgan agentlik maktablariga umumiy qabul parametrlari doirasida kirish imtihonisiz o'qishga qabul qilinadi. Eslatib o'tamiz, hujjatlar ariza.pima.uz sayti orqali faqat onlayn tarzda amalga oshiriladi va 20 iyunga qadar davom etadi. Shuningdek, qabul yuzasidan kelib tushayotgan savollarga javob berish maqsadida 1206 raqamli call markaz faoliyati ham yo'lga qo'yilgan. Gavhar Toshdimirova va Asror Ibrohimov, yoshlar.